Assalomu alaykum azizlar, yana bir bor mana Chorsu gul bozoriga 4 tonnaga yaqin biogumuslarimizni chiqarmoqdamiz. Upakovkalik, ya'ni 5 kilolik, 10 kilolik hamda 10 kilolik tayyor qorishma. Ya'ni bu tuvakdagi, asosan tuvakdagi gullarga. Ko'p qavatli xonadonlarda tuproq hamda o'g'itlar topish juda ham qiyin bo'ladi. O'shanga tayyor mahsulot. Bemalol olib foydalansangiz bo'ladi. Biogumuslarimiz 1 yil davomida Kaliforniya chuvalchangning organizmida o'tgan, ya'ni 23 xildan ortiq elementlarga to'yim chiqqan. Har qanaqa o'simliklarga, daraxtlarga, gullarga foydalansa bo'ladi. Birinchi navbatda tabiiyligi hamda tuprog'ingizni yumshattirib beradi, tomirlarga kuch-quvvat beradi. Mana hozir nava shaklda ham sotuvda bor, hamda elada o'tgan. 0,5lik razmerda elaklarimizni o'tkazamiz. Mana brendlarimiz ham bor, yana qo'shimcha. 5 kilolik, 10 kilolik, 25 hamda 50 kilolik biogumuslarimizni ulguchi narxda olishingiz mumkin. Mana juda ham mayin holatda. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida, Toshkent shahar, Toshkent viloyati bo'yicha dastavkalarimiz mutlaqo tekin.